Assalom degan so'zi hammadan hurmatlidir. Bilimdon bolalarning odobi qimmatlidir. Bilimdon zukko o'quvchilarim, darsimizga tayyormisiz? 2 sinf o'quvchilari uchun o'zbek tili darsini boshlaymiz. Aziz bolajonlar, bugungi darsimizning mavzusi gap haqida ma'lumot olamiz. Dersimizning maqsadi gap va gapning maqsadga ko'ra turlarini, gaplarning chegarasini aniqlashni o'rganamiz. Gapning oxiriga qo'yiladigan tinish belgilarini to'g'ri qo'yishni o'rganamiz. Bolajonlar, mana bu multfilm qahramonini tanitingizmi? To'g'ri. Bular ayiq polvon va Mashadir. Ayiq polvon mehribon, oq ko'ngil hayvon. Masha esa juda sho'x, qiziquvchan, chaqqon, lekin juda yoqimtoy qizcha ekan. Masha ham do'stlari singari maktabga borib o'qishni istabdi. Qo'liga alifbo kitobni olib, rasmlarni tomosha qilibdi, lekin o'qiy olmabdi. Shunda Masha ayiq polvondan o'qishni o'rgatishni iltimos qilibdi. Ayiq polvon mana bunday qilib o'rgatishni boshlabdi. Alifbe kitobini o'qishdan avval harf va tovushlarni o'rganish kerak. Barcha harflarni tizmasi alfavit deyiladi. Alfavitda 35 ta harf bor. Harflardan bo'g'in hosil qilamiz. Masalan, na, la, ma, nu. Bo'g'inlardan esa so'z hosil qilamiz. Qani o'qib ko'raylik-chi. Lo, la, ma, na, kitob, o'rmon. So'zlardan gap tuzamiz. Masalan, men kitob o'qidim. Ushbu gapimiz 3 so'zdan iborat. Masha xursand bo'lib, albatta alifbe kitobdan o'qishni o'rganishga va'da berdi. Bolajonlar, eslab qoling. Nutq gaplardan, gap so'zlardan tuziladi. Gap tugallangan fikrni bildiradi. Gapning oxiriga nuqta qo'yiladi. Bosh qotirmani yeching. Raqamlarni so'z bilan ifodalang. Bajarib bo'ldingizmi bolajonlar? Qani birgalikda tekshirib ko'ramiz. Birinchi qatorga 2 so'ng 1 so'zini yozdik. 3-chi qatorga 4, 4-chi qatorga 6, 5-chi qatorga esa 5 so'zlarini yozib chiqdik. Jadval o'rtasida qanday so'z hosil bo'ldi? Ki tob. Juda ham to'g'ri bolajonlar. Barakalla. Kitob so'zi hosil bo'ldi. Darslik bilan ishlaymiz. 97-chi mashqni bajaramiz. O'qing. Gaplarning chegarasini aniqlang va nuqtadan so'ng bosh harf bilan yozing. Men matnni ifodali o'qib beraman. Siz esa diqqat bilan tinglab turing. Kitob bizning do'stimiz. Kitobning har bir so'zi biz uchun qadrli. Kitobni yirtmang, bukmang, chizmang. Kitobda hikmatli so'zlar ko'p. Birgalikda mashqni tekshiramiz. Birinchi gap. Kitob bizning do'stimiz. Gapning oxiriga nuqta belgisi qo'ydik. 2 gapni o'qiyman. Kitobning har bir so'zi
biz uchun qadrli. Kitobning so'zini bosh harf bilan boshladik. Chunki nuqtadan keyin keyingi gapimiz albatta bosh harf bilan boshlanadi. 3-chi gap. Kitobni yirtmang, bukmang, chizmang. Bu gapni oxiriga ham nuqta belgisi qo'ydik. 4-chi gapimiz. Kitobda hikmatli so'zlar ko'p. Gap tugadi, gapning oxiriga nuqta belgisi qo'yildi. Mana shu gap ham bosh harfdan boshlandi. Nechta gap yozdingiz? To'g'ri, 4-ta gap tuzdik. Eslab qoling. Nuqtadan so'ng gap bosh harf bilan yoziladi. Mazmuniga ko'ra gap 3 turli bo'ladi. Darak gap, so'roq gap va undov gap. Xabar, darak mazmunini bildirgan gaplar darak gap deyiladi. Darak gap oxiriga yozuvda nuqta belgisi qo'yiladi. Navbatdagi mashqni bajaramiz. 101-chi mashq. Matnni o'qing. Gaplar chegarasini aniqlang. Har bir gapni bosh harf bilan yozing. Matnni o'qiymiz. Bolalar jismoniy tarbiya darsini sevadilar. Kecha chopish musobaqasi bo'ldi. Ahmad bilan Nigora musobaqada qatnashdi. Nigora orqada qoldi. Marraga Ahmad yetib keldi. Keling bolajonlar, birgalikda shu mashqni tekshirib ko'ramiz. Bolalar jismoniy tarbiya darsini sevadilar. Gap tugadi. Gapning oxiriga nuqta belgisi qo'ydik. Keyingi gapimiz esa bosh harfdan yoziladi. Kecha chopish musobaqasi bo'ldi. Gapning oxiriga nuqta belgisi qo'yildi. Navbatdagi gapimiz ham bosh harf bilan boshlanadi. Ahmad bilan Nigora musobaqada qatnashdi. Gapning oxiriga nuqta belgisi qo'ydik. Nigora orqada qoldi. Marraga Ahmad yetib keldi. Gaplarimizni oxiriga albatta nuqta belgisini qo'yishni unutmang. Yangi gap qanday harf bilan yozildi? Barakalla. Barcha yangi gaplarimiz bosh harf bilan yoziladi. Bolajonlar, endi bir oz dam olamiz. Eslab qoling. So'rash mazmunini bildirgan gaplar so'roq gap deyiladi. So'roq gapning oxiriga yozuvda so'roq belgisi qo'yiladi. Masalan, hozir qaysi fasl? Darsligimizdagi 109-chi mashqni bajaramiz. Matnni o'qing. Darak gaplarni so'roq gapga aylantiring. Matnning nomi yordamchi. Hilola maktabdan keldi. Kiyimlarni joy-joyiga qo'ydi. Buvisi Hilolaga uylarni yig'ishtirishni buyurdi. Hilola uyni supurdi, so'ng dars tayyorladi. Buvisi Hilolani maqtadi. Keling bolajonlar, tekshirib ko'ramiz. Bu topshirig'imiz bir oz murakkabroq. Shuning uchun birgalikda tekshiramiz. Hilola qayerdan keldi? Gapimizning oxiriga so'roq belgisi qo'yildi.
kiyimlerini qayerga qo'ydi? Buvisi kimga uylarni yig'ishtirishni buyurdi? Hilola nima qildi? Buvisi kimni maqtadi? Buvisi Hilolani maqtadi. Mana shunday qilib topshiriqni bajargan bo'lsangiz, a'lo bahoga bajardingiz degan umiddamiz. Buriz 11-ci mashq. Sherni o'qing. So'roq gaplarni aniqlang va ko'chiring. Juda ham qiziqarli sher ekan. Kelinglar, birgalikda o'qib chiqamiz. G'ozlar bir so'z deysizmi? Ga ga ga. Totli suli yeysizmi? Ha ha ha. Nega patni silaysiz? G'aq g'aq g'aq. Mendan nima tilaysiz? Boq boq boq. Tekshiramiz. G'ozlar bir so'z deysizmi? Bu birinchi so'roq gapimiz. Totli suli yeysizmi? Nega patni silaysiz? Mendan nima tilaysiz? Demak, bu she'rimizda 4ta so'roq gap bor ekan. Barcha so'roq gaplarni oxiriga so'roq belgisi qo'yishni unutmang. Daftaringizga chiroyli va xatosiz yozishga harakat qiling. Bolajonlar, navbatdagi qoidani eslab qolishga harakat qiling. His hayajon bilan aytilgan gaplar undo gap deyiladi. Undo gap oxiriga yozuvda undo belgisi qo'yiladi. 114-chi mashq. Sherni o'qing. Undo gaplarni aniqlab yozing. Bolajonlar, mustaqil o'qishga harakat qiling. Dunyo ko'rar har ilk tong, uchib borar oq kaptar. Charx uradi osmonda, tinchlik deya solib jar. Urush bo'lmay jahonda, tinchlik bo'lsin barqaror. Erkin uchsin osmonda, tinchlik qushi oq kaptar. Undo gaplarni aniqlaymiz. Charx uradi osmonda, tinchlik deya solib jar. Urush bo'lmay jahonda, tinchlik bo'lsin barqaror. Erkin uchsin osmonda, tinchlik qushi oq kaptar. Mana shu gaplarimiz undo gaplar bo'ladi. Undo gaplarni oxiriga undo belgisi qo'yiladi. Bolajonlar, uyga vazifani belgilab oling. Uyga vazifa 119-chi mashq. Darak, so'roq, undo gaplarning har biriga ikkitadan misol yozing. Mening bilimdon, zukko o'quvchilarim, navbatdagi o'zbek tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarimizda uchrashguncha, xayr, aziz bolajonlar.